üstüge çıkıp butursa hem böyle. Ana, Paraşüt gibi var mı ki? 10 kilo alı paraşüt gibi. Ne iş buldun maşında öz kır maşında? 200 dolardan maşına. 200 dolardan maşına. İçinde kır maşını paraşüt gibi koşu verirsin. Elbette 8 kilo alıyordu gen bosu koşu verir oğlum. İyi gel. 1 milyondan var mı televizörler? 105 dolardan var ki. Ne gen onda kovarlar? 1 milyondan kıvırınlar da endi. Yani kilo 3 sal aşıp kaldıyken ilacı var çıkıp yapamız ki. Ne iş buldun maşına kalmış ya? Ne arzun hala dinleyelim, 135 dolardan başlıyoruz. Yok yok, 135 dolardan başlıyoruz. 135 dolardan başlıyoruz. Gitti. Baba, ben nah pulum yok da, af geçsem bula mı? Elbette ki halal nesil yazıyor, hani? Alacağız, bula da. Halal nesil. Kartı bula, pasport diskesi, bula ki. Bence hakla gelen tavarın, pul vermez son pizza mı? Bu da halal saki haberimiz, kullan ki gençe. Anak. Anak. Kulta sen. Selamun aleyküm, cigarlarım var mısın? Karayla, abi sahil savda merkezi yaşında çap ve bulguyayında, bu da o teknik var. Sizlere en yakışı, en işanarlı ardın joydan kursatırken bilesler Malika'dayım, Abu Sahi'dayım. Adamın köp çıkıp korku var adı tabii ki. Çünkü hani ne diyordu? Maşenik der miydi? Ne diyordu? Şuna kadar köp jurat polet yeniken de. Lekin ben asıl sizlere anlık, tınlık, işanarlı joylardan kursatırken hareketlenmez. Bu masamız içeriye promo efir kılıp bastırıp kıramız. Tınç mıyız, çarpçanyasızların, kalifiyetli yakışımın partişkiler. Selam olun. Yakışımsız, kalifiyetli yakışımın. Selam olun. Yakışımsız, kalifiyetli yakışımın. Çerçeğe kim? Kim çıkardı bugün ekranı? İyi, ha, slogan mı oldu? Yo, kasek. Yo, kasek var mı? Kasek yok mu? Yo, brad, işte yaşı mı? Tuzuk mu? Ha, kırbataman. Kırbataman, yapacağımız. Karayla ana. Abi sakinin kuşu tanıdı, değil mi? Çerçeğe yaşı mı? Anakası, yaşı olsun. Ha, fakat patişlerim çoğundan takılıyor asak. Baktın mı? Ha, böyle. Bize dostlar, promo efirdamız. Kırıntarım var, bunu canlı efir bol yaptı amması. Kop, kırmaçlar en arzana ne çıldı maçlar? En arzana 230 dolardan başlangıçtı, başlangıçtı ne yapalım? Ya toktayım, bu 230 dolar, ne çıldı dediniz baya? Ya siz kesmeyin, bu ne kesiniz? Yakışan bugün beraber. Hoş bulduk. Yok, kes var ama, karın. Ne çıldı? Ne çıldı? 135 dolardan başlangıçtı. Kırmaçını. Kırmaçını. Kırmaçlar mı? Ha. 230, 230. Ya siz ne var? Mazım hatırlasın, 200 dolar yani, ne 200 dolar? Bırakın, yengiz kitiyle yalan kılık. Ha. Ha, böyle böyle. Başta bro damada devam etip gideli burası. 230 gördünüz mü? 230 emas, 200 dolardan qibiras patishkaga. Bo'ldi, bugundan boshlab qayerga qibiras? Yo'q, xo'ja, siz qayerga o'tib ketyapsiz? Assalomu alaykum. Patishlarni salomlashib qo'ying. Mana shu brolar ko'ra, mana shu katta xo'jayinlar, mana biz jonli efir qilib, promo bostirib qani ko'ramiz. Keng og'a. Keling. Mana kirmoshlar har xil bor ekan. Xo'p, bo'ladi. 230 dollar deyotganim hozir Beko brendiniki bo'ladi. Zapchas Turkiya bo'ladi, zvodkasi Rossiya bo'ladi. 12 ta funksiyali bo'ladi. Bistrey stirkachi 15 minut bo'ladi. Ajim 1000 obrot bo'ladi. Bu degani 1 minutda 1000 marta aylanib, krizni 70% quruq holatda chiqarib beradi. Suvni gradusi 90 gradusgacha bemalol qaynatib bera oladi. Parashyut tanlamaydi, suv tanlamaydi. Shogirdingiz yomonmi? Motoriga 10 yil o'ziga ikkilafsanlik garanti. Ko'ring, oke buni. Ranglari bor. Ha, ranglari bor. To'rt xil rangi bor. Eng arzondan boshlanadigan bo'lsak 200 dollarga qanaqaning kir mashina sotib olish mumkin? 200 dollarga texna box bo'ladi. Hozir botda vitrinamizda yo'q, lekin sklapda bor. Mijozda agar zakaz beradigan bo'lsa, sklap orqali olib chiqib berib, ko'rsatib bera olamiz. O'ziga yoqsa oladi, yoqmasa lekin chiqib ketaveradi. 200 dollardan to eng qimmat nech pulgacha bor? Xo'p, bo'ladi. Unaqa bo'ladi desa 1200 dollargacha bor-da, hozir 1200 dollargacha. Endi mana sizlar bu yerda sotuvchisizlar. Hozir kunda eng xadavoy bo'lgan kir mashina qaysi bir necha pulga qaysi birini taklif etib qolasizlar? Hozirgi kunda eng xadavoy yaxshi ketayotgan kir mashinalarimiz Beko brendi bo'ladi. Yana LG brendi. LG brendi. Agar LG dagi sifatliroq, yaxshiroq bezrimni olaman desa, xayr tavsiya qilamiz. Ha, bu yerda xayr ham bor. Eng operativ texnologiya bo'ladi. Aha. Zborka Xitoy bo'ladi. Motorga hamma kir mashinalarda 10 yil garanti beriladigan bo'lsa, bunda 12 yil bo'ladi. 12 yil. LG'ga o'xshab, bular ham bezrimen chiqyapti. Ha, bezrimen. Asosan mana shu formatdagini taklif etib qolasiz. Kechki soat 3 da ham kir yuvadigan bo'lsa, chaqaloqni uxlayotgan bo'lsa, bu kir mashinani umuman uyg'otib yubormaydi. Uyqusiga xalaqit bermaydi. Danga. Joningiz bor, joningiz bor. Xo'p, kir mashinaga keladigan bo'lsa, mana shular sizga taklif etib qolasiz. O'rtacha narxi necha puldan bo'ladi shunda? Xudo xolisa 2.5 million so'mdan boshlanyapti. Do'konimizdan. Yo'q, siz o'zingiz taklif qiladiganingiz. Men o'zim taklif qiladiganim LG bilan Beko taklif qilaman. Qolgan firmalar fuflom yo. Yo'q, qolgan firmalar ham yaxshi. Endi bular nechta sotgan bo'lsa, misol bir kunda 10 ta sotiladigan bo'lsa, 9 ta odam telefon qilib zo'r deb maqtab qo'yibdi. Aka, gap yo'q. Endi har bitta oilaga
Gaz pilti gerek bo'ladi. Gaz pilti haqida boshlaydigan bo'lsak, eng arzoni necha puldan boshlanadi? Eng arzoni 1 million 920 ming so'mdan boshlanadi shu yerda turganlaridan. Ha, shu yerda turganlar. Qani bir. Undan ham arzoni bor. Mana bu ideal brendi bo'ladi. Zapchast Xitoy, zborka o'zimizda bo'yapti. Bu sami prostoy model. Xuddi o'zimizdan eski devola bo'lardi-yu, tikoloki. Xuddi shunaqa model bo'ladi. Ruchnoy bo'ladi. Soch 140 gacha skors bo'ladi unda ham. Bu ham shunaqa. Uje undan yaxshirog'ini olaman desalar, uje jajgal kontrol, gaz kontrol, usturali mannaqa quyma chugun bo'lib ketadi. Aha. Xo'p, bilasiz sifatli uje. Shunda turbo garelkali bo'ladi. Bular endi sami prostoy bo'ladi. Bularning eng arzoni va eng qimmati necha pul? Eng qimmati keladigan bo'lsa, uje 500 dollar, 600 dollardan boshlanadi. Hozir kunda bulardan eng ko'p xadavoy olayotganlar qaysi birlari? Brussel brendi bo'ladi, Rosso brendi. Aha. Narxlari qanday bo'lyapti endi? Rosso'dan narxi keladigan bo'lsa, 2 million 750 ming so'mdan boshlanadi. Endi men bitta gapni aytaman, og'a. Kelib turib, men podpischilarimga o'ylanmasdan mana shu Abu Saxiy kirgandan chap do'kondan eng arzon do'kon deb aytib o'tishga ertaga o'zim uyalib qolmay patichlarim orasida. Hurmatim, sizni ham bizni ham bo'lmaydi. O'shaning uchun eng arzon, eng qulay narxda qilib bering. Qolgan do'konlarga qaraganda. Xudo xolasa, sizni nomingizni aytib kelishadigan bo'lsa, sizni patichchilaringizga ham podarkasi bor, bonusi bor. Xurshid Abzor bilan Toshkent bozor promokodini kirganlaringni aytinglar. Ko'pchilik, bir xil opalarimiz bor, Toshkentli opalarimiz, har xil viloyatlardan bor. Ular kirishar ekan, qo'rqishar ekan, biz YouTube'dan keldik deb. Chunki bular o'ylab qolgan YouTube'dan kelsa, bizga qimmat sotishadi deb o'ylab qolar ekan. Yo'q, unaqa hodisa, unaqa. O'shaning uchun opalar, do'stlar, kelishlarni oldim. Toshkent bozor, Xurshid Abzor kanaldan ko'rib kelyapmiz deb qo'rqmasan aytinglar. Ko'pchilik qo'rqayotgan ekanda shu narsani. Ani skid bizlarga YouTube'dan kelib aytsak, bizga zarjat qo'yaradi. Unday emas. Unaqa holat bo'lmaydi. Endi mana bu adashmasam mebelni variantlari. Ha, bular vanichni panel mebelni variant. Endi kuxunning nabor hozir ko'pchilik uje bunaqa gaz xolamasdan kuxunning nabor yasatib, ustiga buni duxobkasini alohida olishyapti. Endi ayol kishilar duxobkaga egilib olgani har xil vaziyat bo'ladi, qiynalib qolishadi. Uni hisobiga balandroq qilib ishlamoqdi. Bu standart va shunda 60 ga 60 bo'ladi. 60 santimetr bal 85 santimetr balandlikda bo'ladi. Shunday qo'yiladi. Duxobkasi keladigan bo'lsa, mana tepaga qo'yishyapti hozir yengilcha qilib. Somsalar pishgan payt bemalol egilmasdan tomosha qilib listlarni alishtirib turishadi. Bunaqalari ham bor. Lekin duxobkasi ham bor alohida. Xullas qanchadan boshlanadi dedingiz? 2 million 1 980 ming so'mdan. Ha, aytishlaricha sizlarda televizor 1 milliondan boshlanar ekan, shu rostmi? To'ppa-to'ri, to'ppa-to'ri aytishibdi. Yo, og'a 1 million 100 105 dollarmi yo 1 millionmi? Yo. Televizor 32 tallik. 100 dollar. Yo, siz 1 million qilib berasizmi? Yo, endi sami prostoy model bo'ladi. Faqat televizor ko'rsa bo'ladi. Hozir shu zamon kuchayib ketgan-ku. Smart bo'lishi kerak, Android bo'lishi kerak, operativkasi bo'lishi kerak, bez ramki bo'lishi kerak. Mana yangi chiqqanlar ham chiqib ketgan-ku, hay-haylar. Gapirsa chiqib keladiganlar. Shunaqalari ham bor. Shunda hikmatilla degan okan bor, ularga muloqotga chiqib ko'radi. Ha, shunda 105 dollardan boshlanadi, smart bo'ladi. Smart 32 tallik. Shu bilan necha puldan necha pulgacha? Bor, 2000 dollar, 3000 dollargacha bor, aka. Oho, adashib zaman kattalar qimmat bo'lsa kerak. Ha, bular endi 1300. O'zingiz qaysi birini tavsiya etib qolasiz, masalan, domda yashaydiganlar bo'lsa? Men tavsiya etib qoladiganim, endi sizlar spesialistlar brendi bo'ladi. Hozir hadavoy hamma tez ketayotgan, yaxshi chiqayotgan. Bu yerda hozir vitrinada yo'q, ochilmagan. Ha, yo'qmi? Ochiqlarda ko'rsatinglar yo'qmi? Mana shu deyman, hamma dey. Qani, og'amiz ketib tashqariga. Maşide zorum hani. Ha, maşı mı? Smart. Ha, fakat bu 55 tali. Ha, 50. Bunu küçük nasıl? 43 tali gibi var bunu. Ha, nakları kan ne buluyor? Bura nakları 2 milyon 500 binden başlıyor. 2 milyon 500 an. Hop. İyi bonus diye bitti crunch diye en koş veriyor. Ha, taşkarga çıktık çıktık. Şimdi bana kuzumuz kır maşına geçti. Pol avtomat gibi. Pol avtomat nakları ne çıpıldan başlıyor? Pol avtomatlı. Birinci 15 dolardan boshlanmoqdi. Boshlanish narxi bu Magna brendi bo'ladi. Zapchasi Xitoy, zborkasi o'zimizda yig'ilyapti. Aha. Ustalari akril bo'ladi. Shisha bo'lmaydi, sinib ketib qolmaydi. Juda mustahkam. Ana bo'lmasa. 7 kilolik bu ko'rib turganingizlar, i bularda bonusiga birinchi parashyutni pulga sotib olib yurmaysizlar, o'zini ichidan chiqadi. Ya bu ham bir 100 mingga yaqin bo'lsa kerak, 50 ming, 60 ming. Endi podarka xursand bo'ladi. Podarka. Odam xursand bo'ladi. Podarka olish, hadiya olish ko'p. Podarkani narxiga qarama, shunchalik xursand qilish maqsadida. To'g'ri. Podarkani narxi bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Insonning ko'ngliga yo'l topish sanig'lanisi. Mana shu kirmoshni so'rayman, mana.
Koç bir erken. Yaxshi gina. Strelni, parashokta. Xo'p. Eng arzonini ayting og'a. Eng arzoni necha pul? Eng kichkinasi bo'ladi, eng kichkinasi arzoni. Arzoni 1,320,000 so'm. 1,320,000. Necha kilo? Ya'ni 7 kiloli, 6 kiloli ham bor. 1,250,000 so'mdan. Navbat xaladniklarga keldik. Xo'p. Xaladniklar kelgan. Ancha eng kichkinasi arzon bo'lsa kerak. Eng kichkinasi shu. Hozirgi kunda xaladniklar gastinselarga, ofislarga ko'pchilik ham spalnisiga ham olib qo'yibdi. Buni litri 58 litr bo'ladi. Adashmasam. Zapchasi Xitoy, zburki O'zbekiston. Ana, narxi necha pul? 46 litr ekan. Bular narxi 1,680,000 so'm. Ishqilib, ana aytayotgan aramiz bu joyda qarang ancha yengilroqmi? Aynan. Bozor emasmi? Yo'q, bozor bo'yicha. Yengil-yengil qilib beringda, yengil-yengil qilib beriladi. Bu narxdan o'zi qimmatdan ko'rib qolishmaydi, xudo xohlasa. Bo'ldi. Va? Skidkadagi narxlar. Skidkadagi narxlarda hozir kunda. Premier 2,100,000 so'm deb ular. Aha. Xuddi shuna, bo'yi 85, eni 60 talik kattaroq modeli. Ana. Agar stashchi marazilka deydigan bo'lsalar, mana stashchi marazilkalar o'zi. Rossiyski. Zapchas Rossiya, zburkasi Rossiya Krasnoyarskga bo'ladi, motorga 10 yil o'ziga 3 lafsanni garantiya beriladi. Bitta shirokki 3 ta uski bo'ladi. Ana. Buni общий объёмы 125 litr bo'ladi. Narxi necha pul? Narxi 285 dollar. Xullas, har xil mana xaladniklar bor, endi men o'ylamasam arzon joy deb aytaveray. Aytaman, bemalol. Ama 6,916,000 ise 6,298,000. 6,300,000 yaklaştı. Samsung? Samsung yok bana. Vazduşlu yaklaştı yine böyle de. Boyu bu 78 böyle de. Aha. Yine 60. Bitti nolu ve zonu tuttu polka. Marazilkası tepede bunu. Ben de lot koyadı yani tako ucarları hem bu. Motorga 10 yıl özgü 3 yıl hafiflerine gelmedi. Pastokta benim var alışlar bir yerde. 139 kişiler beri. Vitrinine bitti ama aşk olgan mı? Bor mu yani? Skratta bor. Eğer yenge pukovka alınadigen olsa 6,900,000 isim 6,300,000 isim ki vitrinin özü 2,5 açı bugün. Az yine tavarni vidrini yok atken. İşleşi gelirken bununla alakası yok. Tavarni vidrini hangi yok at diye gelmiş. Nerede tuttu? Yok, çok tuttu. Endi buni o'zini berma deydigan mijozlar uchun 500 ming so'm skid kedi. Ha, mayli ozgina urilgan joyi bo'lganda, tosh tekkan joyiga. Ha, petnosi bor, o'shani hisobiga. Yaxshi. Assalomu alaykum. Ha, do'stlar, xohlagan xaladniklaringda bor mana. Beko brendi bor, Zarget, Tisel. Xayr. Eng qimmatlari ham bordi, 1,5-2,000 dollar. Ha, uning uchun Hitachi bo'ladi, uning uchun ichkariga kirishimiz kerak. Keling, mana shularni ko'rsataman. Ha, buni bir ko'rsatib bermaymizmi? Xo'p. Zapchas Xitoy bo'ladi, zborkasi Tailand bo'ladi, Hitachi da yaponskiy texnologiya o'zi. Bular brizi 45 dollardan boshlanyapti. Boshlanish narxi 21 litr, uji kattalari bor, katta vatli bo'ladi. Buni aslan katta xonadondagi uchastkalarga olishadi. Kamida 15 tadan ko'p bo'lishi kerak xonasi. Chunki bu uji chelakli pilisotda yuv-yuv ishlatiladi. Mana bular uchun. Bularga keladigan bo'lsak, bular hozirgi kunda skidkaga tushgan. 650 ming so'mga 600 ming so'm. 600 ming so'm. 1800 vatki 1200 vat. Abagrivatorlarga keladigan bo'lsa 75 dollardan bular. 75 dollardan. Magna brendi bo'ladi. Zapchaslarni aytib o'tingda. 13 ta qovurg'ali bo'ladi, i konveksionli ventilyatorli bo'ladi, 30 kvadratgacha bemalol isitib beradi. 30 kvadratgacha bemalol. Maslin dedi bular. Maslin. Xo'p, yana nimalar qoldi? Qani og'a, ichkarida? Ichkariga keladigan bo'lsa. Mana agar Osiyo bo'yicha en nomer adin, rostakasi mana olaman sizlar, xaladinlikni Hitachi men maslahat beraman. Bir tavsiya qilaman. Zo'ri. En rostakasi shu. Oldilari akril bo'ladi, qirilmaydi, chizilmaydi, sinmaydi. Masalan, mana xaladinlikda qattiqroq uddar bo'lib qolsa, kichkina bolalar petna bo'lib qoladi, xunuk ko'rinib qoladi. Yaponskiy texnologiya, Tailand zborka bo'ladi. Hamma xaladinlikda motoriga 10 yil o'ziga 3 yil ofitsialni garantiya berilsa, masalan, xayrlarda 12 yil garantiya berilsa, bunda mana shu turishiga 10 yil garantiya beriladi. Narxi qanaqaga? Narxingiz yaxshi bo'lsa kerak. Bularning narxi 1000 dollardan boshlanadi. 1000 dollardan boshlanadi. Eni 70, bo'yi 186lik, oldilari sensorli upravleniya, bitta motor, ikkita ventilyator, ikkita inverter bo'ladi. Endi oramizda shunaqa xaladniklar oladiganlar albatta uchrab qolsa, mabodo. Men aytmoqchiman. Boshqa do'konga qaraganda arzon qilib berasizlarmi? Arzon qilib beramiz. 3ta plus ekonomichni rejim bo'ladi. Общий объём 450 litr. 117 litr tepasi, 333 litr pasi. Uji bundan kattarog'ini olaman desa 80 talilari ham bor. Eshikni gabaritini hisobiga 85 santimetr bo'ladi. Bular uji 550 litr bo'ladi. Yarim tonnadan katta degani. Oynalari bemalol 80 kilogacha ko'taradi. Ustiga chiqib o'tursa ham bo'ladi. Ana, gapdi. Xo'p, mayli, qimmat xaridagi borligini mana ko'rsatdik.
do'stlarimizga. Endi mayda-mayda blender bor ekan. Nima edi? Go'sht maydalagi, chopper, soki jumalka, sirupka, gazmonli keladigan bo'lsa, kizi 20 ming so'mdan boshlanadi. Xullas, bu mahsulotlar. Endi do'konimizda 2-3 ta agar narsa xarid qilinadigan bo'lsa, bu mahsulotlardan bittasini qo'shib beramiz. Endi pulsiz olib ketish tartibini bir tushuntirib o'tsangiz. Xo'p, muddatli to'lovga xarid qiladigan bo'lsa, avvalambor klientlarga pasport bilan plastik kerak bo'ladi. Buning uchun bizde o'zimizda programma var. Shu orqali rasmiylashtirib berilyapti. Endi baribir nima, sizlar 300 dollarlik tovarni 12 oyga 300 dollarga bo'lib to'lashga beryapsizlarmi deyilyapti. Lekin bunaqa narsa emas. Ozgina ustamasi bo'ladi bu narsani ham. Endi bu narsa klient bilan o'zimizning orasimizda u rozi bo'lgan taqdirda xarid qilsa bo'ladi. Aha. 6 oy 1 yil muddatga berilyapti hozirgi kunda. I 2-3 ta narsa xarid qiladigan bo'lsalar, podarkasiga bitta Melki bitovoy texnika ham qo'shib berilyapti hozirgi kunda. Yo'q, gap yo'q. Unda foiz tug'ilmaydi-da, misol uchun kechiktirilgan vaqtga. Hozir kechib qoladi-yu. Misol uchun odamda har xil vaziyat bo'ladi, misol uchun 13-chi-chislo kuni oylik olishadi, to'g'rimi? 15-chi-chislo kuni pul yechib olishligi kerak. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, 13-chi-chislo kuni oyliklari tushganda 11-chi-chislo kuni yechib o'tdilar, lekin 15-chida biz pul yechib olishimiz kerak, avtomatiki. Unaqa bo'ladigan bo'lsa-da, ular pullarini lekin boshqa narsaga ishlatdilar. Kuni o'tib cho'zilib ketib qoladigan bo'lsa, 20 kun, 25 kunga pena-mena foiz-moiz tug'maydi xususiyligini uchun. Rahmat. Og'a, dastavkani aytmadingiz-ku, dastavka qanday bo'ladi? Bizdan shu Rasulskiyga xarid qilayotgan insonlarni dastavka xizmatlari bor. Nima xarid qilishsa, rasulochkaga dastavka xizmatlari Toshkent shahar ichida yetkazib beriladi. Bepul Toshkent shahar ichiga. Bepul yetkazib beriladi. Yana rasulochkaga nimadir xarid qilingan insonlarga bonusiga bitta podarka qo'shib berilyapti. Bu narsa lekin nimaligi aytilmaydi, o'shani hisobiga podarka. Ana. Rahmat. Odam xursand bo'lib chiqib ketadi. Rahmat.